Yoz chillasi, saraton. Xabar bo'lyapti. Qoraka peshin namoziga janoza Yunusobod tumanidagi baland qavat imoratlarning bittasida bir onaxon o'tib qolibdilar. O'lganlar 5 kun o'liklari xonada qolib ketgan. Bitta o'zlari turar ekanlar, boshqa hech kim yo'q. O'lganini birov bilmagan. 5 kun murda uyda yotgan. Oxirida qo'shnilar eshikni buzib kirsa, 5 kun oldin omonatni topshirgan, og'ir bir ahvolda o'lik ham qotib qolgan bir holat. Shu onani janozasini o'qib berar ekansiz. Xo'p. 10 ta 15 ta odam tovutni ko'tarib kelishdi. Janoza o'qildi, qabristonga olib borib qo'ydik. Uylariga borgandan keyin men so'radim, meni taniydigan hoji akalar o'tirishgan edi. Bu onani farzandlari yo'qmi, hech kimi yo'qmi? O'libdi, birov bilmasa. 10 ta 15 ta odam ko'tarib keldi. Qoraka, buni tarixi uzun. Bu ona mustabid tuzum sovet davrida katta lavozimda o'tirganlar. Komsomol degan tashkilotdan ko'tarilib, respublikadagi birinchi odamlar bilan qo'l berib ko'rishadigan bir lavozimda bo'lganlar. Erlari oddiy bir xizmatchi bo'lgan. Xohlaganda kelganlar, xohlaganda ketganlar. 4 ta farzandlari bor. Hammasi chet mamlakatga jo'nab ketdi. Erlari oddiy bir xizmatchi bo'lgan. Erda hamiyat bor. Erni o'zini g'ururi bor. Mensimaslik, bola chaqa, ro'zg'orga qaramaslik, har kuni majlisdaman, tadbirdaman degan gaplar erni joniga tekkandan keyin hammani xonadonida bo'ladigan ish, bitta tarsaki urganligi uchun o'sha paytdagi amalidan, mansabidan foydalanib erni qamatgan, tuhmatlar bo'lgan. Erim zulm qiladi, ichkilikka ruju qo'ygan degan gaplar bo'lgan. Sud zalida oxirgi gapingiz bormi? Kesilganlar, hukm o'qilgan. Oxirgi gapingizni gapiring deganlarida gapirgan ekanlarki, mani oxirgi gapim, man xotinimga zulm qilganim yo'q, yomonlik qilganim yo'q. Erkakman, o'zimni haqqim, o'zimni hurmatim, g'ururim toptalganligi uchun, o'zimni haqqimni talab qilganligim uchun tuhmat bilan bugun qamalyapman. Lekin sizlar guvoh bo'linglar. Shu ayol bilan qancha umr kechirgan bo'lsam, tun hamroh, kun hamroh bo'lgan bo'lsam, o'tkazgan hayotimdan, shu ayol bilan o'tgan kuni tunlardan man rozi emasman. Rozi emasman. Mani qandoq xor qilgan bo'lsa, Xudo xor qilsin deb yig'lab chiqib ketgan ekanlar. Oradan bir yil o'tgandan keyin turmada o'lgan. Bu isnodni ko'tara olmagan yer. O'ligini xotini uyiga olib keltirmagan, qarindoshlar xonadonidan olib borib ko'mgan. La'nat o'qimagan odam qolmagan bu ayolning haqqiga. Oxiri amaldan ketgan, mansabdan ketgan, teylaridagi xizmat mashinalari yo'q bo'lgan. Bolalar ulg'aygandan keyin teylaridagi xizmat mashinalari yo'q bo'lgan. Bolalar ulg'aygandan keyin otasini qanaq qilib xor bo'lib o'lganligini eshitgan. Onadan yuz o'girib hammasi chet mamlakatlarga jo'nab ketgan. Oxirida bitta o'zi qolib, o'ligini birov bilgan emas, iyagini bog'laydigan odam bo'lmagan, bir tomchi suv tomizadigan odam bo'lmagan. Shunaqa tarixi bu ayolni deb gapirgandan keyin endi Xudo oson qilsin, o'sha erni duosi ijobat bo'ldi. Erni xo'rlagan er xo'rligiga uchraydi. Ayolni xo'rlagan ayol xo'rligiga uchraydi. Mazlumni duosiga to'siq yo'q, qabul bo'lmasdan ilojisi yo'q. O'sha er qarg'ab duo qildi o'sha yerda. Ayolni haqqiga doibat qilgan. Rozi emasman dedi. Ana endi Xudo ko'rsatdi bu 3 kuni. Lekin Rasulullohdan hadis bor. Qaysiki bir ayol Allohning haqqini ado etsa, Rasululloh Xadicha onamizdan judo bo'lganlarida duo qilgan ekanlar. Ey birodarlar, men bugun Xadichadan judo bo'ldim. Odamlar kufr keltirganda iymon keltirgan Xadicha edi. Yiqilganimda suyab turg'izgan Xadicha edi. Boshimga vatan, ustimga libos bo'lgan Xadicha edi. Men Xadichadan judo bo'ldim. Parvardigor, o'zing shohidsan. Xadichadan men roziman. Sanam bu bandangdan.